Oybeklilarga salom. Mana biz hozir Qoraqo'yli, ya'ni Oybekka yetib keldik. Oybek bu konkursimizda eng ko'p ovoz to'plab g'olib bo'ldi. Hozir sirli sovg'amizni qayergadir yashiramiz va buni topib bizga olib borishlari kerak bo'ladi. Hozir yomg'ir bo'lganligi sababli sovg'amizni paketning ichiga solamiz. Atrofni ko'rib olinglar. Mana bo'ldik. Endi hozir yashiramiz. Ketdik. Qayerga yashiramiz? Albatta. Вот. Shamolda tushib ketmaydimi? Bo'ldi, tushmaydi. Mana sovg'amizni qo'yib oldik. Kim birinchi bo'lib topolsa, o'sha sovg'amizni egasi bo'ladi. Oldimi? Otdi. Otdimi? Qayerdan Paketini tashlab ketdi-yu. Konkursda Oybek g'olib bo'lganini bizni mukofotlash uchun maxsus sovg'ani birinchi bo'lib topdingiz. Telefon 94 326 79 77. Johnny Academy'ni bilasizmi? Men Zafarga boraman. Shunda men ko'rganman-da Zafarda. Johnny Academy o'quv markazini. Sardorbek, Oybeklilarga salom. Молодец.